حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا. The next question. Keyingi savolni bizga Pokistondan Lahorlik Abdulkarim yo'llamoqda. Agar barcha musulmonlar bitta Qur'onga va bir hadislarga ishonsa, nega unda to'rtta mazhab mavjud? Nega mazhablar bir-biridan farq qiladi? Bu savol juda muhim bo'lishi bilan birga o'ta nozik hamdir. Birodarimiz quyidagicha savol bermoqda. Agar barcha musulmonlar bitta Qur'onga va bir hadislarga ishonsa, nega unda to'rtta mazhab mavjud? Nega ular bir-biridan farq qiladi? Musulmonlarning aksariyatini tashkil qiladigan ahli sunna val jamoa haqida gapiradigan bo'lsak, albatta biz bir Qur'onga va hadislarga ishonamiz. Qur'ondan so'ng Sahihul Buxoriy to'plami, so'ng Sahihul Muslim to'plami, keyin Kutubus Sitta tarkibida bo'lgan Abu Dovud, Termiziy, Ibn Moja, Nasoiy to'plamlari kelishini bilamiz. Oxirgi bu to'rt kitob Kutubus Sitta tarkibiga kiruvchi asosiy kitoblar sanaladi. Kutubus Sitta va asosiy hadislar to'plami Qur'oniy ta'limotlarga mos keladi. Qur'ondan so'ng ikkinchi o'rinda Sahihul Buxoriy hadislar to'plami joy olgan. So'ng Sahihul Muslim va keyin qolgan to'rt hadis to'plami shular jumlasidandir. Savolga keladigan bo'lsak, nega to'rtta mazhab mavjud? Hozirgi kunda mashhur bo'lgan to'rtta mazhab va biz ergashib kelayotgan to'rt mazhab imomlari, ya'ni Imom Abu Hanifa, Imom Malik, Imom Shofiy, Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahullohlar haqida gapiradigan bo'lsak, men ularning barchalarini chin qalbimdan yaxshi ko'rib, ularning haqqiga duo qilaman. Alloh subhanahu va taolo u zotlarga o'z marhamatini yog'dirsin va jannatning eng yuqori darajasi bo'lgan Firdavs jannati bilan mukofotlasin. Fikringizni to'g'irlashimga ijozat bersangiz, to'rtta mazhabning bari musulmon ummatiga islom tamoyillarini batafsil yoritib berish uchun paydo bo'lgan. To'g'ri, ijtihodlari doim ham bir xil bo'lmagan, lekin ixtilof kamdan-kam holatlarda uchraydi. 90-95% mazhab masalalari o'xshashdir. Unchalik muhim ahamiyat kasb etmaydigan masalalardagina ixtilof bo'lishi mumkin. Asosiy bo'lgan masalalar, masalan, 5 mahal namoz o'qish, zakot berish, haj qilish, roza tutish kabilarda barcha mazhablar bir xil manhajini tutishgan. Namozni ado qilish yoki haj borasida o'zaro mayda ixtiloflar bo'lishi mumkin, ammo bu o'ta muhim darajadagi, ya'ni iymonning asosiga futur yetkazadigan ixtiloflar emas. Bu haqida bahslashish ham befoyda. Shuning uchun men sizlarga ishonch bilan ayta olamanki, 90-95% hamma mazhablar bir xildir. To'rt mazhab imomlari buyuk olimlardan bo'lishgan. Ularning maqsadi dinimizning tamoyillarini batafsil tushuntirib berishdan iborat edi. Endi bitta Qur'on va bir hadislarga ergashgan bo'lsa ham, bir-biridan farq qilish sabablariga keladigan bo'lsak, bu juda muhim savol. Ochig'i, mazhablarning bir-biridan farq qilishi meni ham qiziqtirar edi. Alhamdulillah, har xil mazhab ulamolari bilan uchrashib, bu borada suhbatlashganimdan so'ng, mening bu haqidagi tushuncham anchagina kengaydi. Alloh taolo Qur'ondagi 3-chi sura bo'lmish Oli Imronning 103-oyatida ochiq-oydin marhamat qiladi. Barchangiz Allohning arqonini mahkam tuting va bo'linib ketmang. Biz musulmon o'laroq Allohning arqoni, ya'ni Qur'on va sahih hadislarni mahkam ushlashimiz kerak. Bu hamma birdek e'tirof etgan yo'ldir. Ahli sunna val jamoa musulmonlari bitta Qur'on va bir sahih hadislarga ergashsalar, nega unda farqlar mavjud? Barchaga birdek tushunarli bo'lishi uchun misol keltiraman. Men doim misol bilan tushuntirish osonroq deb hisoblayman. Sizga oddiy savol beraman. Qaysi so'z to'g'ri? Burungi so'zimi yoki avvalgi so'zimi? Qay biri to'g'ri? Ba'zilar avvalgi deyishi mumkin. Ba'zilar esa burungi deyishadi. Avvallar muloqotda ko'proq burungi degan so'z qo'llanilardi. Hozirda esa avvalgi so'zi ko'proq ishlatilmoqda. Bundan tashqari oldingi, o'tgan kabi so'zlar ham ishlatiladi. Ammo biz yuqoridagi hamma so'z qaysidir ma'noda to'g'riligini bilamiz. Xuddi shunga o'xshash holat to'rt mazhabda ham kuzatiladi. Aslida o'nlab, yuzlab imomlar va ulamolar bo'lgan. Lekin biz gapirayotgan to'rt imom, Imom Abu Hanifa, Imom Malik, Imom Shofiy,
Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahullohlar Alloh o'z zotlarini jannatning eng yuqori darajasi bo'lmoq Jannatul Firdavs bilan mukofotlasin. Qolganlarga nisbatan ehtimol shogirdlarining ko'pligi sabab mashhur edilar. U davrlarda imomlar, shayxlar va ulamolar ko'p bo'lishgan, ammo shu 4 mazhab imomlarining ta'limotlari keng tarqalgan edi. Bunga sabab balki shogirdlarining ko'pligidir. Shunday qilib bizda 4 ta asosiy mazhablarimiz tashkil topdi. 4 buyuk imomlarning hech birlari musulmon ummatining orasini buzishni niyat qilmagan. Shunga qaramay ular o'zlarining fikrlarini batafsil yoritib berishgan. Agar ma'lum bir masala Qur'onda keltirilgan bo'lsa, muammo yo'q. Oralaridagi farqning paydo bo'lishi sababi esa ijtihoddir. Ijtihoddagi ixtiloflarning paydo bo'lish sabablari haqida hozir batafsil gaplashamiz. Avvallari men ham ixtilof bo'lishiga sabab har xil turdagi hadislarning mavjudligi deb o'ylardim. Masalan, sahih hadislar, zaif hadislar. Ammo bu ba'zi bir istisno holatlarni hisobga olmaganda unday emas. Unda bu nima bilan bog'liq? Shar'iy ilmlar qatorida usulul fiqh ilmi ham mavjud. Bu ilm Qur'onda keltirilgan masalalarni batafsil bayon qilib beradigan ilmdir. Agar Qur'onda mast qiluvchi ichimliklar harom deb kelgan bo'lsa, bu yerda hammasi tushunarli. Alloh harom dedimi? Demak, harom. Hech kim bu masalada joizmi, yo'qmi deb bahslashib o'tirmaydi. Agar Qur'onda yoki hadislarda keltirilgan masalalar batafsil yoritilishi kerak bo'lsa, yordamga fiqh ilmi keladi. Usulul fiqh ilmida holatga ko'ra fiqhiy xulosa olishning bir qancha usullari bor. Men faqatgina tushunarlik bo'lishi uchun bir nechta misollar keltiraman. Birinchi farq usullarning har xilligidadir. Agar biz birinchi 2 usul haqida gapiradigan bo'lsak, ular hammada bir xil. 4 ta mazhab usullarining barchasida birinchi manba bu Qur'ondir. Bu barcha uchun birdek asosiy manba hisoblanadi. Ikkinchi manba bu mutawatir sirasiga kiradigan hadislardir. Barcha mazhablarning fiqhdagi ikkinchi asosiy manbasi bu mutawatir hadislardir. Mutawatir hadis nima degani? Hadislarning bir qancha turlari mavjud. Ushbu toifalanish hadislarni roviylariga qarab bo'linadi. Mutawatir sirasiga kiradigan hadislar sahih ekanligini tasdiqlovchi turli xildagi roviylar sanadiga ega bo'lgan hadislardir. Demak, ushbu hadis ko'pgina sahobalardan rivoyat qilingan. Sahobalar esa to'g'ridan-to'g'ri Rasululloh alayhissalomdan eshitishgan. Keyingi avlod tobiinlardir. Tobiinlar ham ushbu hadisni rivoyat qilishgan. Demak, har bir avlodda ushbu hadisning roviylaridan iborat sanadi bor. Bu hadislarning roviylariga ko'ra toifalanishidir. Masalan, bu bitta sanaddan iborat roviysi bo'lgan g'arib hadis bo'lishi mumkin yoki ohod hadis, ya'ni har bir avlodda yagona roviy bo'lishi mumkin. Misol tariqasida Sahihul Buxoriyda keltirilgan birinchi hadisni olsak, Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar: "Albatta amallar niyatga bog'liqdir." Bu hadis Sahihul Buxoriy va Muslimning barcha to'plamlarida keltirilgan, ammo bu hadisni faqat bittagina sahoba rivoyat qilgan. Shuning uchun sahobalar, tobeinlar, taba tobeinlardan iborat bo'lgan roviylar sanadidan istalgan darajasida faqatgina bitta roviy zikr qilingan bo'lsa, bunday hadis ohod hadis hisoblanadi. Shunga ko'ra ushbu hadis turli xil roviylar sanadiga ega bo'lib, barchalari payg'ambarimiz alayhissalom so'zlarini bizgacha yetkazib bergan Umar radhiyallohu anhu ga borib taqaladi. Bu kabi hadislar ohod hadis deb ataladi. 2 yoki 3 ta roviydan iborat bo'lgan hadis mashhur hadis deyiladi. Eng yuqori darajadagi hadislar mutawatir hadislar hisoblanadi, ya'ni har bir avlod sanadida ko'pgina roviylar bo'ladi. Ularning sonlari cheklanmagan, ammo ularning adadi 4, 5 tadan kam bo'lmasligi zarur. Demak, tabiiyki, birinchi o'rinda albatta Qur'on, ikkinchi o'rinda esa mutawatir hadislar turadi. Har bir mazhab ulamolari bir ittifoq Qur'ondan so'ng sahih manba bu mutawatir sirasiga kiruvchi hadislar deyishadi. Uchinchi sahih manba esa har xil mazhablarda turlichadir. Ba'zi mazhablarda uchinchi asosiy manba bu ohod hadis hisoblanadi. Albatta, bu ohod hadis sahih bo'lishi kerak. Yoki hadisning mashhur turiga kiruvchi hadis bo'lsa ham, bu uchinchi asosiy manba hisoblanadi. Ba'zi mazhablarda yo'q, mutawatir hadislardan so'ng urf, ya'ni odatni inobatga olish kerak deyishadi. Masalan, Madina ahli orasida ma'lum bir ish odat tusiga kirgan bo'lsa, bu sahih bo'lgan ohod hadisdan ham yuqori uchinchi manba hisoblanadi. Ba'zilar yo'q, qiyos uchinchi manba bo'lishi kerak deyishadi.
Demak, har xil mazhablarda o'ziga xos usullar va tartiblar mavjud. Birinchi manba hammada bir xil, uchinchi manbani ba'zilar sahih bo'lgan ohod hadisda esa boshqalar urf-odat deydi. Yana ba'zilar esa qiyos bo'lish kerak deyishadi. Ya'ni farqlanish uchinchi darajadan boshlanadi. Ba'zilar agar ushbu masala Qur'onda yoki mutawatir hadislarda kelmagan bo'lsa, urf-odatga qarashadi. Agar ohod hadis bo'lsa, ba'zi mazhab vakillari shu ohod hadisni olishadi. Ohod hadisda ma'lum masala keltirilgan bo'lsa-yu, boshqa mazhab vakillari uni urfdan topa olmasalar, shunda ohod hadisni o'rniga urfga qarashadi. Sababi urfni uchinchi manba deb hisoblashadi. Farq sizga qaysi manba nisbatan muhimroqligi e'tiboridan paydo bo'ladi. Urf-odatmi yoki qiyosmi yoxud ohod hadismi? Fiqhiy madrasalardagi barcha farqlanishlar uchinchi mezonga kelib boshlanadi. Shuning uchun ham hukmlar qaysi manbaga ko'proq e'tiborni qaratayotganingiz sababli har xil bo'ladi. Ammo bu farqlanishlar arzimasdir. Biz barcha mazhablar yo'lini hurmat qilishimiz kerakligini anglashimiz zarur. Chunki barcha to'rt mazhab Qur'on va sunnatga asosan barpo qilingan. Shunchaki usullar farq qilishi mumkin. To'rt mazhab o'rtasidagi ixtilofning asosiy sababi 3-chi, 4-chi va 5-chi darajadagi mezonlarning xilma-xilligidir. Ba'zilar uchun buni tushunish qiyinroq bo'lishi mumkin. Ixtilof kelib chiqishining sabablaridan yana biri hadislarning munozarali tasniflanishi bo'lishi mumkin. Ya'ni hadis sahihmi yoki yo'q. Ba'zilar misol tariqasida sahih hadislar toifasida pastki o'rinni egallagan hasan hadisni keltirishi mumkin. Shu vaqtda boshqa birlari bahslashib, bu keltirgan hadisni zaif deyishi mumkin. Zaif hadis qat'iy dalil bo'la olmaydi, ammo boshqa maqsadlarda xizmat qilishi mumkin. Shunday qilib muhaddislarning fikrlari bir joydan chiqmasligi mumkin. Lekin ixtilof paydo bo'lgan taqdirda ham ular muhim darajada emas. Ba'zilar ushbu hadisni hasan deyishlari mumkin. Boshqalar esa bu hadisni zaif deydi. Hasan hadis sahih hadislar orasida eng pastki o'rinni egallaydi. Hadislarni sahih, zaif, mavdu' sirasiga ajratish esa bu alohida mavzu. Sahih hadislarning o'zi 10 xil bo'ladi, ammo hammasiga alohida to'xtalib o'tishga vaqtimiz yetmaydi. Shunday qilib fiqhiy farqlanishlarning yana bir sababi bu hadislarning turli xil tasniflanishidir. Sahih yoki zaif va hokazo. Uchinchi fiqhiy farqlanish hadislarni sharhlash va tushunish sababli kelib chiqishi mumkin. Masalan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ruku holatidan so'ng tiklanib qo'llarini avvalgi holatga qo'yishlari haqidagi hadislarni olib qarasak, ba'zi mazhabdagilar bu hadisni rukuga ketishdan oldin qo'llari bog'langan edi deb tushunishadi. Shuning uchun rukudan so'ng qo'llarini bog'lashadi. Boshqalar esa namoz boshlanishidan avval payg'ambarimizning qo'llari ikki yon tarafiga tushirilgan edi deb hisoblashadi. Shuning uchun ular rukudan so'ng qo'llarini yon taraflariga tushirishadi. Hamma birdek hadisning sahih ekanligini tan olishadi, ammo ixtilof hadisning sharhlanishi va qanday tushunishga bog'liq ekanligini bilish zarur. Ba'zi ulamolar rukudan oldin qo'llar qayerda turgan bo'lsa, o'sha joyga ko'tarib olish kerak deyishadi. Ba'zi ulamolar esa qo'llarini namozdan avvalgi dastlabki holatda qoldirish kerak deb hisoblashadi. Farq hadisni sharhlashdi. Demak, birinchi farqlanishga sabab dalil olish usulining turli xilligi deb aytdik. Ikkinchi hadislarning tasniflanishi, ya'ni sahih yoki zaif. Uchinchisi esa hadislarni sharhlanishi. Bu ixtiloflar unchalik ham muhim ahamiyatga ega bo'lmagan ixtiloflardir. Shu sababli biz bir-birimiz bilan bahslashib o'tirishimiz shart emas. Hozirda 1-2 oy ilm o'qib olib, o'zining fiqhi eng to'g'ri fiqh ekanligini, u eng to'g'ri yo'lda ekanligini da'vo qilayotganlarning ko'piga guvoh bo'lyapmiz. Bu noto'g'ri. To'rt imomlarning hammalari buyuk ulamolardir. Biz ularni birdek sevib, hurmat qilamiz. Oralarda ixtilof paydo bo'lgan bo'lsa ham, ular bir-birlarini hurmat qilishardi. Ular bir-birlarini qarashlarini inkor qilishmas edi. Shunchaki, o'zlarining qavllarini afzalroq deb bilishardi. Ammo bu qolganlar xato qilyapti degani emas. Hozirda ko'pchilik o'zini faqat u to'g'ri yo'ldayu, qolganlar esa xato qilayotgandek tutishadi. Hatto kimdir faqat o'zini to'g'ri deb da'vo qilsa ham, bu xato hisoblanadi. Men shunday qilsa to'g'riroq bo'ladi deb o'ylayman degan ma'qul. Ammo hozirgiga o'xshab, meni qaysi to'g'riligini bilaman. Sizlar esa yo'q desa, oramizda adovat va kelishmovchilik chiqishi mumkin. Biz musulmon o'laroq birdan bo'lishimiz kerak. Bular arzimas masaladir. Ixtiloflar sahobalar davrida ham bo'lgan, chunki bu tabiiy hol. Shu sababli urushishimiz to'g'ri bo'lmaydi. Hamma o'z fikrida qolsin. Arzimas narsalardan urush chiqarish kerak emas. Shuning uchun men barcha musulmonlarni birdamlikka, barcha to'rt mazhab imomlarini hurmat qilishga chaqiraman. Ulamolarni birdek ko'raylik. Qur'on va sahih hadislarga eng go'zal tarzda amal qilishimizda bir-birimizga yordamchi bo'laylik. Umid qilamanki, savolingizga javob bera oldim.
Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.